Dunyo quchog'ida qizcha tug'ildi. Oy osmondan yiqilib tushganday. Vaqt o'tdi. Bir, ikki, oltiga kirdi. Ko'z ochib yumguncha yulduz uchganday. O'yladi, qo'shiqchi bo'lgum benazir. Chang bosgan tomoqlar aslo deb aytdi. O'zidan 2 yosh kichik ukasin allalab birinchi orzudan qaytdi. Mayli, maktab borsin, rahmetdi ota. Sanashni, yozishni o'rgandi qizcha. Ustoz bo'lgum dedi, rad etdi ota. Orzudan ozishni o'rgandi qizcha. Da Vinchi doriga osdi jonini, qalamni nuridan ilhom ufurdi. Ko'chalarga sochdi bor ilhomini, qalamning o'rnini bosdi supurgi. Ilk bora skripka ko'rdi ko'zlari, o'yladi, bo'lsaydi shunaqa sozim. Ona yig'lab aytdi, sening skripkang idish tovoqlarning taq to'q ovozi. Akasi poytaxtga yo'l oldi mag'rur, meni ham olib ket, yolvordi qizcha. Sening o'qiganing o'zingga kufr, ro'zg'orning g'origa yo'l oldi qizcha. Odamlar maqtadi kuyov bo'lmishni. To'y bo'ldi, umidlar shamoli yeldi. Er aytdi, bas qilgin orzu qilishni. U endi armonning ayoli edi. Endi qalbda emas, vujudda orzu. Iltimos, o'g'il ber, ko'ngli bo'g'ildi. Adolatsiz muhit joydan norozi, dunyoda boshqa bir qizcha tug'ildi. Buzilishi uchun eski tarozi.